Turganingizda mana Toshkentimiz ana ko'rinishi kechqurungi bu chiroyga yana ko'p deb turuvchi yana bitta narsa bor, ya'ni pardalarimiz. Bizani diki pardalarimiz xuddi shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Juda ham chiroyli, juda ham nejli chiqadi. Yana bitta narsasini aytmoqchi bo'lman. Ya'ni ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bu yerda tashqari tomonidan ichkari tomon umuman kirmaydi. I ko'rayotgan bo'lsangiz, eshigimiz ochiq, bemalol ochib qo'ysangiz bo'ladi. İyi bemalol hozirgi holatida mana bemalol bo'tdan shunday olinadi mana bu yoqni mexanizmi shunday kirib chiqib ketasiz mana ko'rayotgan bo'lsangizlar mana xuddi shunasi mana pardamiz yopiq holati i hozir ochib ko'rsatib beradilar hozir bu den qilib beradilar hozir mana bu уже yorug' o'tib turibdi ko'rayotgan bo'lsangizlar i bemalol buni o'ng tomonga tortib oladi o'zini tortib oladi mana xuddi shunaqa mana yig'iladi mana bu hozir yopilayotgan payti buni bemalol ko'rayotgan bo'lsanglar eshiklarni yopib qo'yib ham ya'ni bemalol ishlatsanglar bo'ladi mana hozir ko'rib turganingizdek hozir yana yig'ib ko'rsatib beradilar bemalol hozirgi payti bemalol yopildi mana mana deb turgan payti biz buni har xil variantlar qilib beramiz ya'ni o'sha svetini mana mebellariga boshqa mana mebellarga rangiga tushirib uchta yoki to'rtta rang qo'shib o'rtaga oq qilib beramiz buni har xili bor bu hozir ko'rayotgan xonadoningiz ya'ni xaytechni variantda qilib berganmiz bezorni xohlagan paytingiz den bo'ladi xohlagan paytingiz noch bo'ladi xohlagan paytingizda bemalol mana bunaqa noch qilib yoki den qilsangiz bo'ladi.